Bugün anam ne tug'ilgan kuni, ona canım ne tug'ilgan kuni, meni dünyaga keltirgan aziz mehribonim ne tug'ilgan kuni. Assalomu alaykum hurmatli azizlar, biz O'rta Turkman mahallasi Nurli kelajak ko'chasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Muhabbat onani 60 yoshlar bilan tabriklab xursand qilamiz. Birinchi navbatda turmush o'rtoqlari Rustam akam, qizlari Malika opam, o'g'illari Akmal akam, Akbar akam va barcha jiyanlar nomidan kiramiz. Birgalikda xursand qilamiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli mehmonlar, qadrli vatandoshlar, jannat makon yurtning farishta yuzli insonlari, barchangizni shunday fayzli xonadonda sog' salomat ko'rib turganimizdan bahoyatda xursandmiz. Mamnunmiz. Shu yerda tug'ilgan kunlarini nishonlayotgan Muhabbat ona bor ekanlar, men hurmat bilan davramizga chaqiraman, albatta gulroz qarsaklar bilan. Assalomu alaykum, keling. Assalomu alaykum, Muhabbat ona, tug'ilgan kunlaringiz tabarruk, 60 yoshlaringiz muborak bo'lsin, har doim sog'-salomat bo'lavering, yuzingizda kulgu tabassum hech qachon arimasin. Bugun sizni tabriklash uchun, xursand qilish uchun tashrif buyurganmiz. Bularning barchasi birinchi navbatda turmush o'rtog'ingiz Rustam akam nomlaridan, qizingiz Malika opam, o'g'lingiz Akmal akam, Akbar akam va barcha jiyanlar, yaqinlar, qarindoshlar nomidan tabriklash uchun kelganmiz. Siz uchun ajoyib bo'lgan chiroyli gullar bor, gulrof taptaklaridan to'p suramiz. Marhamat. Mana shu gullar kabi har doim chiroyli bo'lib yuring. Muhabbat ona, kirovishda o'g'illaringiz bilan gaplashgandim, aytdilarki onajonimizni juda yaxshi ko'ramiz dedilar. Bizlarga hech aytolmaymiz, qandaydir uyalamiz, tortinamiz, aytolmaymiz, quchoqlab onajon sizni yaxshi ko'ramiz deyolmaymiz, shu gaplarimizni yetkazib qo'ying dedilar. Onajonimiz jannatimiz, farishtamiz, uyimizni farishtasi, juda yaxshi ko'ramiz onajonimizni dedilar. Sizga yana bir sovg'a aytdilar, esdalik portretlar. Biroz qarsaklar bilan albatta portretlarni topshiramiz. Marhamat. Farzandlaringizni yuraklaridan chiqqan bir izhorlari bir xol desangiz, sizga shuni izoh qilaman. So'zlari shirindir, qalbi yumshog'im, mehribon, xushtabon, ko'ngli yumshog'im, bilimga g'am qayg'u o'rnashgan onam, ko'nglimni ko'targan borligim onam, barchadan mehribon jannatim onam. Dard kelsa yengasiz, bizga bildirmay, bizni kundirasiz, o'zingiz kulmay, o'zingiz u joyga bir bora bormay, hoji inson bo'l deb duo qilganim, barchadan mehribon jannatim onam. Doim bolam deb nafsim deb yurdim, bolam baxtli bo'l deb yeldim yugurdim, yorim aytganin doim shay qildim, tug'ilgan kunda bir gul olmagan onam, hammadan mehribon farishtam onam.
Derdingiz olayı Muniz Onacan Gam kurman yüzingiz kulsun Onacan Bizning baxtimizga sog bo'ling har on O'zingiz bizni yagona bo'lmog'imizsiz Onajon baxtimizga sog bo'ling har on deyishlar atalganda albatta qarsaklar bilan qabul qilib olasiz. Muhammadona tug'ilgan kunlar bayramlar yana bir bor muborak bo'lsin. Har doim sog salomat bo'lib yuring. Eng yomon kuningiz xuddi shunday o'tsin. Yaxshi kuningiz bundan da yaxshi, bundan da go'zal bo'lsin. Siz uchun yana bir sovg'amiz bor. Fazikravushda farzandingiz aytdilar, onajonimiz shirinliklarni yaxshi ko'radilar. Biz yosh edik, qanaqa shirinlik aytsak o'berardilar. Dadamizga aytolmasdik, onajonimizga aytardik, qanaqa shirinlik bo'lsa olib kelib berardilar dedilar. Siz uchun shirinliklar tortlar olib kelganmiz, ustida shamchalari bilan. Şamçalarını sizga o'zi yo'q qilib beramiz. Nabirachalar bilan birgalikda chiroyli tilaklar qilib shamlarni o'chirasiz. Marhamat. Endi men hurmat bilan birinchi navbatda Turmush o'rtog'ingiz Rustam akamga mikrofonni bersam, sizni chiroyli qilib tabriklab qo'ysalar, marhamat. Rahmat. Bizlar baxtimizda akam, ular sog' bo'lsin, salomat yursinlar. Bizlar boshimizni tochi bo'lib yursinlar. Shu qay jonimni joyi jannatdan bo'lsin. Bu dunyoda ko'rgan azoblari bu dunyoda rohat bo'lib, boshini tagiga yastiq bo'lsin. Rahmat, rahmat, chiroyli tilaklaringiz sizga hamroh bo'lib yursin. Shu yerda sizingiz mikrofon shu yerda ular bilan chiroyli tilaklar bildiradilar. Rahmat. Assalomu alaykum, hammalaringizga avvalambo shu videomga sog' umr tilayman. Nima niyat qilganmisizlar, niyatlarga yetsinlar. Hamisha baxtimizga sog' bo'lsinlar. Bejonim faqat farzandlar uchun yashaganlar. O'zlarini ham o'ylamaganlar. Shuning uchun baxtimizga sog' bo'lsinlar, yuzga kirsinlar. Boshimizga toj sar bo'lib yursinlar. Rahmat sizlarga ham kelganlaringiz uchun. Rahmat sizlarga tilaklaringiz sabr bo'lib yursin. To'g'ilingizdan biror bir tilaklar bormi? Avvalam bor kelganlar uchun rahmat. Bizni tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Oyimizga kiring, baxtimizga sog'omon bo'ling. Oldimizda sog' salomat bo'ling. Rahmat. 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 Assalomu alaykum, hurmatli qarindoshlar, jigarlar, birodarlar. Mana bugun volidayi muhtaramamizni avvalgi kunlari, 60 yoshlari, yubileylari shu munosabat bilan yig'ilgan ekanmiz. Hammangizga katta rahmat deymiz. Bejonimiz bizni mana ikkita o'g'il farzandni ichki ishlar xodimi qilib tarbiyaladilar. Rahmat, rahmat chiroyli tilaklar uchun. Albatta endi shunday chiroyli bayramona damlarini davom ettiramiz. Barcha yuragida o'tiborlarni davramizga chaqirib chiroyli qo'shib qo'yamiz. Chiroyli raqslar sizlardan. Marhamat. Sen de, bu kadar kıyamıyla, bana kesin başka sen de, bu kadar kıyamıyla, bu kadar kıyamıyla.
Shu kunni tarix zarbalariga muhrlab qo'yish uchun rasmlarga chiqib olamiz. Barcha yaqin qarindoshlar yaqinroq turib olinglar. Bo'ldi. Onajonimiz bor ekanlar, 85 yoshli Rana onamiz. Mikrofonni beramiz, marhamat. Chiroyli duolar qilinglar. Assalomu alaykum, uzoq yaqindan kelgan mehmonlar, mezbonlar. Hammalaringiz Rustam xonadoniga xush kelibsizlar. Aka ukalar, jigarlar, bu kelinning tug'ilgan kuni ekan. Sağlığı salamatlığı ben sunuyorum. 80'e girip bana okşat, sakırıp gitmen de görsün. Fakat sağlığı salamatlığı versin. Ballarını yap, ömrünü versin, koşa kalksın. Merdiyasın, bundan unut musun? Eke ukeleri, apa ukeleri, hamasın ya sağlık salamatlığı. Kuma versin, kök katar, hamak da versin. Hamasın, ömrünüzü yakışımda görüşün. Tasarlarla kut bereke versin. Yenimize tecrübe kaldıracağımlığı versin. Kuma versin. Çok katar, hemen gidersin, abonavanımıza, kırmanımıza bereket versin. Hemen bizim fakat birbirimizi yakışıkla görüşün. Kirlen bizlere girip, gülüşüp, oynaşıp, Rüstem'le koşa karısın, ballarıya koşa karısın. Fakat bunları yakışıkla görüşün. Bunları omin, hayır bereket, tadisi hayat kaldıracağım. Kut bereket versin. Cennet mekan, ekeme arvahları kullasın. Beynet geçkin, ekem buradır. Ballarıya minnet geç, hamşe soğuk olsun topallar yakışıklara buyursun. Yüzlere girip, yüzleşip, oynaşıp, gülüşüp, yürüsün.
en yomon kuni shundaymiz. Amin. Alloh. Rahmat sizlarga uchun. Shu yerda turmoq shunaqachamiz bor ekanlar. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Xush kelibsizlar mana ukamiz Muhabbat Oybek tug'ilgan kuni. Ama rahmat. Shuncha yaxshi gaplarni aytdingiz, siz ham shularga bosh bo'lib yuring. Yuzga kiring. Mana ukamni bugun 60 yillik tug'ilgan kuni. Ama oilamiz nomidan salob Nurullo ukamiz nomidan tabriklaymiz. Endi 60 yil bo'yna singlimiz, jiyanimiz aytdiki, 60 yil bizga uchun xizmat qildi. Endi 40 yil yana o'zi uchun xizmat qiladi. 100 ga kiradi. Toshaqari baxtli bo'lsin, 100 ga kirsin. Hammalaring sog' bo'linglar. Rahmat. Rahmat, rahmat. Chiroyli tilaklar uchun shu yerda qoramak bor ekanlar. Marhamat, mikrofonni bersang, sizdan chiroyli tilaklar qilamiz. Qo'l tabriklab qo'ying. Hamma davom Rahmat uka. Yüzge kel. Bağlarda huzurunu kör. Rahmat be. Rahmat. Size rahmat çıralı kulaklar olsun. Albatta endi shunday chiroyli bayramona damlarni ishga olsang bo'la ekanda. Nasib bo'lsa. Albatta endi shunday chiroyli damlarni uzoqlashmaymiz. Uzoqlashmaymiz. Chiroyli rasmlarga tushib olamiz esdalik uchun. Barcha yig'ilgan mehmonlarga oqshomingiz xayrli bo'lsin. Rahmat hammaga.